7-iyun kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi Toshkentda Koreya Xalq Demokratik Respublikasi bilan o'rtoqlik o'yinini o'tkazdi va 4-0 hisobida g'alaba qozondi. Yirik hisobdagi g'alaba muxlislar kayfiyatini ko'targani barobarida milliy stadionining yangilangan chimi ko'plab e'tirozlarga sabab bo'ldi. Koreya Xalq Demokratik Respublikasiga qarshi uchrashuv milliy arena maydoni to'la ko'chirib tashlanib, unga butkul yangi chim ekilganidan keyingi birinchi o'yin edi. Stadionning avvalgi chimi mutlaqo talabga javob bermas, shu bois u to'laligicha ko'chirib tashlangan edi. Shundan so'ng Turkiyaning Ren kompaniyasi vakillari O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi buyurtmasi asosida maydon holatini zamon talablariga javob beradigan darajaga olib kelish ustida ish boshlashdi. Mart oyida maydonga ilk urug' sepilgan bo'lsa, may oyiga kelib to'laligicha yangilangan maysa ustida ilk sinov o'yinlari o'tkazildi. Dastlabki test uchrashuvi O'zbekiston yoshlar terma jamoasi va Proliganing Rubin klubi o'rtasida kechdi. O'yinni O'zbekiston milliy va olimpiya terma jamoalari murabbiylari, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi mutasaddilari kuzatib borishdi. Iren kompaniyasi vakili, landshaft dizayni bo'yicha arxitektor Tayfun Tanguzning so'zlariga ko'ra, mazkur test o'yinlari gazon holati bo'yicha ijobiy xulosa bergan. Chim sinovdan yaxshi o'tdi, xavotirga o'rin yo'q. Ko'chgan joylar bundan ko'proq ham bo'lishi mumkin deb kutgan edik. Ekilganiga 5-6 yil bo'lgan chimlarda ham bu narsa bo'ladi. KHDR bilan o'yinda maydonning 5-ta nuqtasida ko'chgan va buzilgan joylar bo'ldi. Bundan xavotir olmasa ham bo'ladi. 5-tadan ko'prog'iga salbiy baho berish mumkin edi. Lekin bu normal holat. Ekilgan chim jahon standartiga javob beradi. Maydonning hozirgi holatiga bemalol yaxshi baho berishimiz mumkin. Buni yutug'imiz deb hisoblayman. Ketgan mehnatimizga arziydi. 11-chi sanada bo'ladigan o'yinda bundan ham yaxshiroq bo'ladi. Mutaxassisning ta'kidlashicha, yana 1-1.5 oylardan keyin milliy stadioni chimi ideal holatga keladi va unda maysa o'pirilishlari kuzatilmaydi. Maydonga 2 xil sekin va tez o'suvchi maysa urug'i ekilgan. Birinchisi yo'qolib ketadi, ikkinchisi esa baquvvat bo'lib qoladi. Chimga e'tibor bilan yaxshi qaralsa, 10-15 yil bemalol xizmat qiladi. Har 1-2 yilda urug' sochib turiladi. Turkiyadagi Kayseri Spor stadioni chimi 8 yil oldin, 2011 yilda ekilgan edi. Hozir O'zbekistonning eng asosiy futbol arenasi maydonini parvarishlash bilan 5 nafar xodim shug'ullanmoqda. Ulardan 2 nafari Iren kompaniyasi mutaxassislari. Ushbu kompaniya Turkiyada 6-ta yopiq va 56-ta ochiq stadion maydoni parvarishi bilan shug'ullanadi. Shuningdek, Gruziya va Xorvatiyadagi bir nechta o'yingohlarga xizmat ko'rsatishi bilan birga yana qator mamlakatlarga chimni parvarishlash texnikalarini eksport qiladi. Xususan, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi ham may oyida yopiq stadion maydonini shamollatishda foydalaniladigan 15-ta maxsus ventilyator sotib oldi. Shartnoma muddati 16-iyunda tugaydi. Undan keyin esa bir oyda bir marta kelib turamiz. Bu yerdagi maydon ustalariga hammasini o'rgatganmiz. Ular chimga o'g'it va dorilarni vaqtida berib borishsa, sug'orish va o'rish ishlarini bajarib borishsa bas. Har oy kelib tursak-da, internetda surat yuborish orqali ham bog'lanib, kerakli tavsiyalarni berib turamiz. Tayfun Tunguz, Turkiya Futbol Federatsiyasining maydonlar holati bo'yicha inspektori ham sanaladi. Uning aytishicha, hozir O'zbekistonda futbol maydoni chimi bo'yicha yetuk mutaxassislar yo'q. Mamlakatdagi aksariyat stadionlarda chim tuproqda ekilgan. FIFA standartlariga asosan esa maysa qumga ekilishi lozim. Tuproqqa ekilgan maysa ildizi yerga chuqur kirib bora olmaydi. Qolaversa, qumli maydonda futbolchilar yiqilganda jarohat olish ehtimoli kamroq bo'ladi. Eslatib o'tamiz, milliy stadioni 2012 yilda foydalanishga topshirilgan. Shundan buyon undagi maydon holati tez-tez tanqid qilib kelinadi. Avval bunyodkor nomi bilan atalgan arena 2018 yilda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tasarrufiga o'tkazilgan edi.